Hozir кулачка bilan MMA farqini ko'rsataman. Hozir Mangu turniriga bir дагестанец bola o'zbek bolani yutdi-da. Mana bu ustidagi дагестанец bola hozir Mangoga o'zbek bolani yutdi-da. Rekordi 14. Buni eslab qolinglar, yuzini yaxshi. Bu MMA va кулачка ni qanaqaligini aytib beraman. Bu bola bugungi Mango turniriga yutdi. Solomon bor degan bola. Shuning uchun u MMA, bu кулачка da. Yani MMAga вообще e'tibor bermagan ekanman-da. Bu kurash ko'p narsa hal qilar ekanda. Mana shu bolani ham 14 ta rekordini. Bu 1 minutlik jangga men buni 10 sekund, 15 sekundga yiqitganman-da. Mana shuni ko'rib qo'yinglar deb ko'rsatdim кулачка dan. Inshaalloh MMAga juda qattiq qaraymiz. Endi u MMAni главный anonisi kurash ekan. Inshaalloh bizga ishonganlarga biz ham ishonamiz inshaalloh.